Assalomu alaykum o'rtoqlar, sizlarni Cosmos PUBG kanalida ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi video rolikimizda A9 Royal Pass'ini full qilib unga abzor qilamiz. Ko'rishingizlar mumkin, yangi RP qo'shilishiga sanoqli soniyalar qoldi. Sizlarga shuni aytmoqchimanki, videoda bitta Royal Pass sovringa qo'yilgan, uni yutib olish uchun nima qilish kerak? Videoga like va podpiska bosib, kommentariyaga PUBG ID'ngizni yozib qoldirsangiz, biz random orqali oralaringizdan bir kishini tanlab olib Royal Pass sovg'a qilamiz. Qani unda videoni boshladik. Mana RP qo'shilishiga 2 sekund qoldi. Mana do'stlar, RP ochildi. Qani unda bismillohir rohmanir rohim boshladik. Qanaqadir buggiga skinlar, menimcha bu sayga AV2 qanaqadir skin qo'shibdi. Так, buni ko'ramiz. Narxlar o'zgarmayapti. Birinchi uruvin uchun qanaqadir qizbollarning skinini qo'shibdi. Bo'ladi takoy. Daryoning skinimi bilmayman, shunga o'xshash narsa. I potom qanaqadir mechga va unaqa klinov qo'shibdi skin. Bo'ladi, bu ham bo'lay menga normalni. Qanaqadir emotsiya. Bilmadim, qanaqadir bachkanlar va emotsiya qo'shibdi. PUBG da yangilik emas o'zi bu, bunaqa skinlar qo'shishi. Qanaqadir ishlan. Yuchilar. I potom ma bunaqa qanaqadir skin qo'shibdi. Honey Badger degan oružiyaga. Emotsiya. Kravajadniy mertvyak. Menimcha bu hozirgi obnoleniyadan keyin qo'shilgan vampirlar sezonidan keyin mana shunaqa skinlar qo'shishgan, yangilik qilib kollaboratsiya qilib. Mana 40-chi o'rin uchun mana bunaqa skin olishimiz mumkin ekan, vampirga o'xshagan. Bu yaxshiroq ekan, takoy chiroyliroq skin ekan. O'ziga ko'rishlaringiz mumkin, 50-chi o'rinda prokachivamay oružiya qo'shilar ekan. Ketdi mana uje 50 dan keyin bu yog'i. Так, bu emotsiya qanaqadir g'alatiroq ekan. Va potom 55-chi o'rin uchun Saigaga oružiya olishlaringiz mumkin ekan skin. Sumkaga qanaqadir skin. Menimcha bu sumkalarni yangi kirganlardan boshqa hech kim topmasa kerak deb o'ylayman, chunki qanaqadir multiashnik qilib qo'ygan, multikka o'xshatib qo'ygan. Buggy, buggy skin chiroyli ekan. 70-chi o'rin uchun mana RP sotomagerlar uchun mana bunaqa skin qo'shib berlar ekan. Qiz bolalar bilan o'g'il bolalarniki. Tak. Keyin 80-chi level uchun mana bunaqa oružiya qo'shilar ekan sizlarga skin. Gazli granatasi lekin takoy ekan, chiroyli ekan. Qanaqadir xitoycha yozuvlar. Ne potom mana bunaqa emotsiya ko'rishlaringiz mumkin 80-chi o'ringa shunaqa emotsiya qo'shilgan ekan. Ne potom AVM'ga mana bunaqa skin. Boya ko'rganimiz. Va 100-chi o'ring uchun mana bunaqa skin qo'shilar ekan. Так, bo'ladi, bu ham takoy bo'lay menga. Уже hayratlantiradigan narsa qo'shmay qo'ydi anchadan buyon PUBG. Sizlar ham shunaqa deb o'ylasanglar, kommentariyaga yozinglar. Tencent o'zgargandan beri, crafting bo'lgandan beri qanaqadir qiz bolalarning skinini ko'proq qo'shib yuboryapti. Так, do'stlar, hozir men sizlarga 100 RP'ni kuchaytirmasdan birdaniga 100 qilishni ko'rsataman. Videoyimizni davomini kutinglar. Hozir 100xni tashlab olayman akkauntga. Videoni davom ettiramiz. Mana o'rtoqlar 100xni ham tushirib oldik. Akkauntimizda hozir 9100 bor. Birinchi bob kartalarni aktivirovat qilamiz. RP'miz 5 borlar. RP'ni sotib olishga o'tamiz. Kattasini olamiz.
Yaxshi. Boy ko'rgan emotsiyalarimizni berdi. Tak. Manimcha hammalaringiz shunaqa olasizlarmi? Shunaqa klassikiga, chunki hamma emotsiyani olib bo'lgansizlar. Menda masalan hamma emotsiyasi bor oldi. Shalki ketadi. Tak, buni aktivirovat qilamiz. Buni aktivirovat qilamiz endi. RP'miz 100 bo'ldi. Bu qanaqadir bugmi deyman. Mana qaranglar, men 7 ta oldim, bo'ldi mana o'sha yopirdi. Bug'a ko'p qoldi. Qanaqadir g'alati buglar ham paydo bo'lgan pubda. Tax. Bularni olamiz endi. Mana shu selektga mefik. Ye. Bu qanaqadir X kostyum bo'lar ekan. Ашы қалатымы, е? Олдың қошмасты РПГ X костюм. Мана, уровень бірінші левелде осы қойыпты. Бұны райынгі өзгертірсі болар кен адашмасам. Құрласы шынақа орталы, мана РПМ-ді күшетір олды. Скинені кейіп қоя қолайлы, мамынақы скин берді. Әлмәді, мәңгелікі онша яқмады. Сілігі РП яқтымы, коментарияда ұзылар жоу білін қолдыр елі. Mana hozir biz bir bootcamp boshlab ko'ramiz, qanaqa ko'rinar ekan. Mana o'rtoqlar RP'ni o'zlaringiz ko'rdinglar, full qilib obzor qildik. Qo'llab-quvvatlash uchun bitta like bilan podpiska bosib qo'ysangiz, shuni o'zi yetadi. Va kommentariyada PUBG ID'larizni yozib qo'yinglar, yana bir eslatib o'taman. Bu videomizda RP konkurs bo'libdi. RP'ni g'olibi bo'lish uchun kommentariyada PUBG ID'larizni yozishlaringiz kerak. G'olibni Telegram kanaliga aniqlab qo'yamiz. Telegram kanal ssilkasi mana shu videoda bo'ladi, yozib qo'yaman. Yoki bo'lmasa opisaniyada bo'ladi. Kirib Telegramga obuna bo'lib qo'yamiz. Hammalarga rahmat.